komik aktrisa Halima Ibragimova Chotka TV YouTube kanaliga bergan intervyusida blogger Farhod Mannopov vafot etgan klinikani reklama qilishga nima sababdan rozi bo'lgan haqida so'zlab berdi. Bu mavzu ijtimoiy tarmoqlarda juda ko'p aylangan. Bu narsa xudoning ishi. Inson yo'lda bo'ladimi, cho'lda bo'ladimi, samolyotdami, mashinadami, klinikadami? Bir kun hamma o'ladi. Agar kimnidir saqlab qolish insonning qo'lidan kelganida dunyoda o'lim bo'lmasdi. Birinchi rahbarimiz shuncha imkoniyatlari bo'la turib vafot etmadilarmi? Butun dunyo bizga ta'ziya bildirmadimi? O'zimning ota-onam ham shifoxonada vafot etgan. Men Halima bo'lib hech narsa qila olmadim-ku. Meni ham yo'qotishdi. Allohning irodasi. Sabrli bo'l deydi. Farhod juda yaxshi inson edi. Ukamdek bo'lgan. Uyimda vayllar suratga olgan. O'sha reklamani olishdan avval men Ulug'bekning oldidan o'tganman. Farhod rahmatli ham o'sha klinikaga reklama qilingani uchun bordi. O'limidan avval sahifasiga shifokor bilan suhbatlashib o'tirgan aks etgan videoni ham joyladi. U birgina shifokorning aybi bilan olamdan o'tgan bo'lsa, qolgan shifokor, hamshira, laborantlar, qorovullarda nima ayb? Qaysi shifoxonada o'lim bo'lmayapti? Hech qaysi shifokor kasalni uyingizga olib keting. Nima isyoningiz va e'tirozingiz bo'lsa, uyingizda qoling demaydi. Oxirgacha qo'lidan kelgancha kasalning hayoti uchun kurashadi. Men klinika faoliyatini davom ettiryapti deb reklama qildim. Reklama gaplashdan avval men lor bo'limini reklama qilmayman deb kelishdik. Shundan keyin Ulug'bek va uning jamoasi mendan xafa bo'ldi. Har xil gap-so'zlar, tanqidiy videolar chiqarishdi, lekin yuzimga kelib gapira olmadi. Mening munosabat bildirishimni kutishdi, lekin men unaqa maydalashib o'tirmayman. Ertaga o'lim haq. Yaqin insonidan ajralganida meni tushunadi. Lekin ular vrachni pulga gaplashmagandi. Reklama qilib, operatsiyani tekinga qildirmoqchi edi. Men masalan, oyog'imdan 2 marta operatsiya bo'ldim. Reklama qilmadim hech kimni, chunki operatsiya pulini to'lagandim, dedi Halima Ibragimova.